Dada, ko'rmaysizmi? Ani negativchilar yana keliningizga yozganda, militsiyaga borib topib kelar shuni. Uyi kuysin shu negativchilarni. Top, bolam, top. Qo'ying shuni, dard tushadi. Ye, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnini o'g'li. Ha, o'zi katta. Sattorni o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, ko'rolmaydi. Sotka beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Militsiyaga bitta bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. To'xtang, topaychi. Ammangizni nomida ochilgan ekan. Amma, sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi, deb yozibdilar.